Bugungi videoda Amerika Qo'shma Shtatlariga yangi Green Card yutib kelgan ukamiz bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videoda Amerika Qo'shma Shtatlariga yangi Green Card yutib kelgan ukamiz bilan suhbat qilamiz. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, videoni boshladik. Assalomu alaykum. Abdurahman, yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Assalomu alaykum. Shu yerda endi bir aylanib siz bilan suhbat qilamiz. Mayli, bemalol. Boshladik unda. Ketardik. Abdurahmon, bizni obunachilarimizga endi o'zingizni tanishtirib yuborsangiz. Ismim Abdurahmon, 22 yoshman. Andijon viloyatidanman, Vodiydan. Hozir uylanmaganman. Amerika Qo'shma Shtatlariga birinchi marta kelishingizmi? Ha. Amerika Qo'shma Shtatlariga birinchi marta kelishim, nafaqat Amerikaga, balki O'zbekistondan birinchi marta chetga chiqishim. Birinchi bo'lib shu AQShga kelibsiz-da? Niyat qilganim shu yilda niyat qilyapman. Green Card haqida qachon eshitgansiz? 10 yoshda boshlagansiz. Green Card'ni men 19 yoshimdan beri o'ynayman. Uje 18-ga kirganda qiziqqanman, lekin vaqt o'tib ketib bo'lgan bo'lgan. Men bilmaganman bu narsani. Asl bedagi o'rtog'im bor, shu o'rtog'im qiziqtirgan meni. Birgalikda o'ynaganmiz. Green Card'ni necha marta o'ynadingiz? 2 marta. 2019-yilda bir marta, 2020-yilda bir marta o'ynadim. Shu 2020-yil oktyabrda o'ynadik. 2021-yil mayda javob chiqdi, yutdim. 2022-yil mana bu yerga yetib keldim. Green Card'ga application'ingizni kim to'ldirib bergan? O'zingiz to'ldirganmisiz? Yo'q, bir akamiz bor, Islombek aka. Hozirda u aka Misrda. Shu akamiz to'ldirib bergan. Bu akani oldindan tanirmidingiz yoki shu firma orqali taniganmiz? Yo'q, bu akamizning firmasi yo'q, bu akani yoshligimizdan aka-uka deymiz bu aka bilan. Tanishingiz bo'lgan? Tanishim bo'lgan, shunaqa. U fish hech qanaqa firmada ishlamaydi? Yo'q, yo'q, hech qanaqa firmada aloqasi yo'q firmani. Green Card'ni yutganingizni qayerdan bildingiz? O'zingiz tekshirdingizmi yoki shu akasi tekshirib berdimi? Yo'q, o'zimiz tekshirdik. Asl bir o'rtog'im bilan birgalikda tekshirdik. 2021-yil hayit bayramida. Hissiyotlarni aytib berasizmi? Hissiyotlar o'zgacha bo'lgan. Haliga hozir ko'rsatib bera olmayman bu holatni, lekin ancha xursandchilik bo'lgan. Ishonmaganman to'g'risi boshida. O'rtoqlarim hazillashyapti deb o'ylaganman, chunki Asilbek bilan o'zimiz ham hazillashgandik undan oldingi safarisida. Yutdik debmi? Yutdik, hazillashgandik, shunga menga yana hasil qilishyapti deb o'ylaganman. Siz o'zingiz tekshirganmisiz yoki tekshirib jo'natishganmisiz sizga? Asilbek xullas birga o'tirgan bo'lganmiz o'rtoqlar bilan. Shunda Asilbek tekshirgan. Ko'dim olib chiqqanda ko'tdi. Nasib tekshirib bergan. Abdurahmon, yutganingizga ishonch hosil qildingiz. Keyin nima qildingiz undan keyin? Undan keyin blogerlarda videolarini ko'rib turardim, Amerikadagi blogerlarda. Shulardan maslahat olmoqchi bo'ldim birinchi navbatda. Lekin ularga qanaqa qilib aloqaga chiqishdi bilmadim. Ularni tanimasdim, ular meni tanimasdi, to'g'rimi? Keyin bir akamizdan so'ragandim, siz maslahat berdi. Shunaqa meni o'rtog'im Amerikada dedi va sizga aloqaga chiqdim. Bizni kanalda undan oldin bilmas edingiz? Bilardim. Bilardingiz? Bilardim, bilardim. Keyin aloqaga chiqdingiz, men endi nima qilishni aytgan bo'lishim kerak. Galina paga borasiz deganman, aniq. Bordingiz, keyin nima bo'ldi? Galina pani oldiga bordim. U yerda dokumentlarimni ko'rib chiqdi. Yurib chiqib, yutgan qog'ozimni so'radi. Birinchi confirmation raqamimni so'radi, birinchi Telegramda yozganimizda. Pasportimni, confirmation raqamlarimni so'radi, tekshirdi va men yutganimga ishonch hosil qilgandan keyin va ofisimga kelinglar dedi. Ofisga bordingiz. Sizdan qanday hujjatlar so'radi? Shu nomeringizdan tashqari, confirmation nomerdan tashqari. Xo'p, bu yerda pasportim, ko'k va qizil pasportimni so'radi albatta. Undan keyin metrikalarim, ota-onamni hujjatlari. Men oilali emasman, shuning uchun ota-onamni hujjatlarini so'radi. Va armiyaga borganlik haqida qog'oz bo'ladi-yu, nimadirdi. Voyenniy bilet so'radi. Yo, bunaqalarim yo'q desam, bo'pti, bu narsalar naqa emas, zarur emas dedi. Majburiy emas dedi. Keyin bordik, shu yerda ko'rishdik opa bilan. Dokumentlarimni ko'rib chiqib, kopiya qilib oldi o'ziga. Qadimda nusxa olib oldi, nusxa. Undan keyin dokumentlar uje ketdi. Borganingizda muammosiz qabul qildimi yoki qandaydir yo'q, menga odamim ko'p, shunaqa muammolar bo'lmadimi? Nimaga desangiz, oldin bo'lganda odami ko'payib ketsa, Galina opa ham qabul qilmas edi ko'p. Muammo bo'ldi.
borishimga hujjatlarimni ko'rib chiqdi dedi. Ozgina xatolik bor ekan deb aytdi hujjatlaringda dedi. Keyin buni bir yo'li bormi to'g'rilasak desam aytdiki yo'li dedi, bor dedi, faqat dedi bilmayman bu narsa aniq bo'ladimi, bo'lmaydimi bilmayman dedi. Endi dedi buyog'i Allohga tavakkal degandek qildi. Abdurahmon, siz endi voyenni biletingiz yo'q. Xizmat qilmagansiz-ku. Buni o'rniga nima ketdi? Voyenni bilet bo'lmaydi, maktabdan maktab paytda borganimizda shunda propisnoy berganda bankomatda. Ushbu propisnoy yetarli bo'ldi. Kollejni bitirganmisiz yoki maktabni bitirganmisiz? Kollejni bitirganman. Diplomingiz bo'lgan? Bitirganlik haqida, kollej bitirganlik haqida guvohnoma, mana diplomim bor edi. Berdiz, Galina opa dokumentlaringizni olib oldi. Keyin nima qildingiz? Keyin u paytda elchixona yopiq edi. Birinchi o'rinda shu elchixona ochilishini kutib o'tirdik, sabr qilib. Xavotirlandingizmi? Ancha xavotir bo'ldi. Qolib ketamanmikan deb. Shunaqa fikrlar, har xil xayollar keldi. Confirmation numeringiz, shu yutgan raqami nechiga yaqin edi? 10 mingni tepasidamidi yoki 20 mingni tepasidami yoki 10 mingni pastidami? Yashil keys raqamim 10 mingdan yuqori edi. Albatta qo'rquv bo'ldi menda, sababi 10 mingdan yuqorilariga ham bo'lsa bizning paytimizda elchixona yopiq edi. Har xil odamlarda nima deydi? O'zlari bilmas ekanda, o'zlari bu narsa bilan shug'ullanmagan, birovlardan eshitgan gaplarini hali endaqa g'iybatchi xotinlar deb toshib yurishaverar ekan. Shunaqalar to'g'ri gap bo'ldi. Shunaqalar qo'rqitdi meni. Suhbatga chaqirilmasligim mumkinmi? Shu suhbatga 2022 yillar qachondan chaqirilishni boshladi? Adashmasam martdan boshlandi. Adashmay turgan bo'lsam martdan boshlandi. Lekin har yili pandemiyadan oldin 1 oktyabrdan boshlaydi. Lekin sizlarga kelganda martdan boshlandimi? Adashmasam shunaqa, yo'q, martdan boshlandi yoki apreldan. Sababi o'sha pandemiyani naqasi bo'ldi-da, nima deydi, ta'siri bo'ldi. Ta'siri bo'lgan bo'lsa, shu sizni qachon chaqirdi? Meni 15-avgustga chaqirdi. 15-avgust. 15-avgustga chaqirgan bo'lsa, sizni 15-avgust kuni chaqirmagandir, 2 oy burun chaqiradi, to'g'rimi? 2 oy oldin chaqirdi i 15 kun oldin tibbiy ko'rikka yozildim. 1-avgustga to'g'ri keladi. Tibbiy ko'rikka yozilishingizga Galina opa yordam berdimi, yordam bermadimi? Ha, bu men suhbat belgilangandan keyin 15-avgustga to'g'ri birinchi o'rinda Galina opaga aloqaga chiqdim. Galina opa aytdiki, kelsangiz oldimga shunaqa tibbiy naqaga, tibbiy ko'rikka o'chirta olamiz, navbat olamiz dedi. Keyin bordim. Adashmasam bir suhbatdan bir oy yoki 1.5 oy oldin borganimdim. 1-avgustga tibbiy ko'rik belgilandi. O'zi belgilab berdi Galina opa. Galina opa to'lovlarini qilib dokumentlarimni joylab berdi. Tibbiy ko'rikdi. Ashi naqani o'zi belgilar ekan. Nima desam bo'ladi? Klinikani o'zi belgilar ekan. To'lovlarni hozir oldindan qilinyaptimi? Oldindan qilinyapti. Nechta to'ladingiz? 220 dollar to'ladim adashmasam. 220 dollarmi, 205 dollarmi? Ha, 205 dollar. Yo, 205 dollar yo 220 dollar to'ladim. Tibbiy ko'rikka kirib chiqdingiz. Qo'lingizga qandaydir hujjat berdimi, bermadimi? Bermadi. Bitta disk berdi, tibbiy ko'rikdi. Bu diskda dedi, Amerikaga olib ketasiz o'zingiz bilan dedi. Elchixonaga bermaysiz deyishdi. Keyin o'zimiz dedi, hujjat bermaysizlarmi desam, o'zimizni elchixonaga dedi, jo'natib yuboramiz dedi. Anaqalar tizimlar dedi, o'zgargan dedi. Tibbiy ko'rikdan o'tganingizdan keyin shu vrachlari sizga qandaydir haligi nima deydi, ukollarda emlash ukollarini yozib berdimi, yozib bermadimi? Yozib berdi. Qaysi manzilga berdi sizga? Yunusobod 15-kvartalmi ekan adashmasam. Bitta ukol yozildimi yoki ko'pmi? Bitta. Bitta yozildi xolos. Yozildi. KPKmi ekan degani bor ekan, shuni yozib berdi. Narxi sizda bormi yo'qmi? Narxi esimda. Necha pul? Yo, 500 ming so'm yoki 300 ming so'm to'lagan edi. Uni kvitansiyalari ham turadi. Olib kelganman uni ham. Covidga og'izmaydi ekanmi? Covidni bu yerda so'ramadi. Covidnikini. Covid qog'ozim so'ramadi adashmasam. Majburiy emas. Majburiy emas, yo'q. Aeroportda ham so'ramadi hatto.
Rahmat. Abdurrahmon, suhbatga kirgincha baribir boshqa odamlar ham eshitasiz-ku, kimgadir atkaz beribdi, kimgadir ma'muriyligi tekshiruv belgilabdi. Shunaqa holatlar ham bo'ldimi? Eshitmadingizmi shunaqa bunday holatlarni? Men tanigan, bilgan odamlarim ichida bo'ldi. Ma'muriyga tushganlar bo'ldi. Atkaz bo'lganlarni ham eshitdim. Ular bilan bog'lanishga harakat qildim. Nima sabab bo'ldi deb bog'lanolmadim. Aloqaga chiqolmadim ular bilan. Suhbatga chaqirgan kuni odam ko'pmidi? Posolstvoda yo'q. Odam ko'p edi, lekin nima desam bo'ladi. Asosan oilaliklar kelgan edi. Oilaliklarda 3ta eng kami, 1ta, 2ta farzandlar bor edi. Shularda hisobiga odam ko'payib ketdi. Hujjatlaringizni Galina opa to'g'irlab beradi, oxirigacha suhbatga kirib chiqqanishcha nima deydi endi, yordam beradi-da. Xizmatlariga bir kishidan necha pul olar ekan? Sizda bormi? Sizda bor. Meni ishimda ozgina kamchilik bo'lganligi uchun menga aytdiki, o'zi dedi, seni ishing dedi risk dedi. Sen ozroq beraverasan dedi. Shu hammadan oladigan summasidan teng yarmini olgan mendan. Hammadan 4 million olyapman bo'lsa, mendan 2 million olgan. $400 ekan bir kishiga xizmatlari. Soat nechida kirdingiz suhbatga? Suhbatga kirib chiqqanlardan bir maslahat olgan edim. Ular aytganki, shunda ertaroq kiring, ertaroq borishga harakat qiling degan edi. Ertaroq bordim. Borsam, yaxshi, ertalab kismeniga to'g'ri keldim. Ertalab soat 8:00 kirdim kelishxonaga. Yo'q, lekin qog'ozga yozilib qo'yadi-yu. Qaysi kuni nechida kelish? Sizda qancha yozilgan? Necha yozilgan? 8 yozilgan edi. Keyin u yerda bor edi, 8 yozilganlar ham kech qolganligi uchun birinchi partiya kirib chiqqanidan keyin abetdan keyin kirgizdi ularni. Taxminan necha kishi kirdinglar sizlar green card bo'yicha? Green card bo'yicha u yerda men ko'rganlarim 15 yoki 10 tacha bor edi. 15 tacha green card bilan kirganlar bor edi, adashmasam. Bularda hammasi green card oldimi yoki atkaz olganlar ham bo'ldimi? Ularni ichida atkaz olganlarni bilmadim. Administrativniy proverka deydik, shunaqasini eshitdim. Ma'muriy. Eshitdim, ma'muriy. Oilalimi ular? Yo'q. Oilali emas edi. Abdurrahmon, mana navbat bilan kirdinglar posolstvoga. Keyin nima qildinglar mana? Tushuntirib bering, bizning obunachilar endi baribir kirmagan odam qanday nima bo'lishini bilmaydi-yu, ularga qiziqda. Kirdik. Kirganimizda birinchi o'rinda ikkinchi akushka chaqirar ekan, dokumentlarimizni so'rar ekan. Ikkinchi akushkada dokumentlarimizni so'radi, berdim, ko'rib chiqish dedi, papka berishdi. Shu papkaga dedi, raqam bilan papka berdi. Shu papkaga dedi, joylaysiz dedi va qog'oz berdi, shu tartibda bo'lsin dedi. Keyin oldim, o'sha tartibda solaman deb qarasam, Galina Puzash tartibda takla bergan ekan. Tayyor. Tayyor. Shu o'zimni papkamdan oldimda, u papkaga soldim, kutib turdim chaqirishini. Keyin birinchi oynaga chaqirdi. Nima qildinglar birinchi oynada? Birinchi oynada dokumentlarimni shu kompyuterga kirgizdim, menimcha adashmasam. Shu pul to'lovlarchi. To'lov keyin kutib turing dedi, kassa yopiq dedi. 3-chi oynada, 3-chi akushkada shu kassa ekan. Kassa yopiq edigan kutib turdi, ochildi. Navbati bilan chaqirib kirdik, kassa to'lov qildik. Taxminan qancha kutdinglar? Ko'p kutmadik. Qasa bo'lsa shu 10 minutcha kutdik. 10 minutcha? 10 minut, 15 minut kassa ochilishini kutdik. O'zingiz bilan pul olganmidingiz? Olganmi. So'mdami, dollardami? Dollarda. Necha pul to'ladinglar? $330 to'ladim. Bir kishiga. Bitta o'zimga. U yerda kirganingizda qaytib ham beryaptimi yoki? Qaytib beryapti. Menda mayda pul yo'q edi. Qaytib berdi ha? Qaytib berdi. 250 berdim, 20 qaytib berdi. Sizni pulingizni olib qoldi. Keyin nima dedi? Chek berdi. Chek berdi, kutib turasiz dedi. Chekni oldim, o'tiribdim. Mana shu yerda chekada yo'layda o'tirdim, kutib navbatimni. Navbati bilan chaqirdi. Biz kirganimizda 3ta oynada, ya'ni 8-chi, 9-chi, 10-chi oynada suhbat bo'layotgan ekan. Bu yoqdagi oynalar yopiq edi. Taxminan qancha vaqt ketdi kutib turish uchun? Suhbat boshlanganidan keyin shu adashmasam 15 yoki 20 daqiqacha vaqt ketdi, kutib o'tirdim. Chaqirdi. Nechinchi oynaga bordingiz? 9-chi oynaga. Kim ekan u yerda? Ayol kishimi, erkak kishimi? Erkak kishi, soqolli odam ekan. Shunaqa turdi.
Haqiqiy amerikalikmi yoki? Bilmadim, men farqlanmadim, lekin o'zbekcha gapirdi. O'zi gapirdi. O'zi gapirdi o'zbekcha. Tarjimon yo'q edi. Yo'q, yo'q edi. Borishim bilan assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom deb boshladi. Birinchi savol nima dedi? Qanday savol berdi birinchi savol? Birinchi savol ism familiyamni so'radi. Keyinchi, aytoring endi yana. Ism familiyamni so'radi da, keyin oilalimisiz dedi. Uylanganmisiz dedi, yo'q dedi. Sam yaxshi dedi, farzandlaringiz bormi dedi. Ya, hayron bo'ldim, uylanmagan bo'lsam qanaqasiga farzandim bo'lishi mumkin dedim. Yo'q dedim. Yo'q, farzand emasman dedim. Sen yaxshi dedi, keyin nima ish qilasiz deb so'radi. Nima ish qilasiz deb so'radi. Chastniy oshxonada dedim. Chastniy bufetda bo'lurman dedim. Yaxshi dedi. Harbiyga borganmisiz dedi. Bormaganman dedim. Chet davlatlarga chiqqanmisiz dedi. Yo'q, chiqmaganman dedim. Keyin ko'rib chiqdi-da pasportlarimni. Ano chetga chiqsa pechat uradi-yu. Shularni ko'rdi, yo'q, haqiqatdan. Keyin naqada turganmisiz dedi. Nima deydi haligi? Har xil uchot deydimi, naqalarda turadi-yu. Urush janjallar bilan tushib qolsa. Ha, uchotda. Dedi, yo'q dedim. Yaxshi dedi, uncha ko'p savol bermadi shu. Shu savol bilan tugatdimi? Hozir bor, bir ikkita savol bor. Esimdan chiqib qoldi to'g'risi. Qiyin savollar emas, oson. Yo'q, o'zim haqimda. Qayerga ketyapsiz? Qaysi shaharga degan savollarni bermadimi? Sizni yaqda kutib oladigan kim degan? Sizni yaqda kutib olyapti degan inson kimingiz bo'ladi deganida, shunaqa ham shaharim, biz bilan shaharda turardi degan. Bo'ldi. Savollarim tugadi shu bilan? Shu bilan tugadi. Aytdiki, kutib turing dedi, ko'k pasportimni so'radi. Ko'k pasportimni so'radi. Keyin Главный консулдолды кирип кетти, сабабы алиги озгина хатолик бор эди. Бу хатолик 2 февральда карор қони чиққанидан кейин алмашып кеткан яхши нақаги. Шу билан бош консул билан хабарна қилиб, маслаҳат қилиб чиқди. Яхши деди, сизга деди, виза берилади деди. Ўзбекчалаб гапирди. Кўк паспортда тўлдиргансиз. Кўк паспортимда сизнинг фамилияларингиз тўлдириб қўйган. Ular endi qizil pasportni ko'rganda sizdan birinchi bo'lib. Ha, ha. Shunaqa. Ana, ko'k pasport bilan qizil pasport albatta boshqacha bo'ladi, ism familiyalar bilsangiz kerak. Ingliz tiliga o'tganda o'zgarish joylari bo'ladi. Tushunarli, rahmat. Abdurahmon, Messi yoqdimi? Zo'r. Juda zo'r. O'zimizda ko'rganmiz bunaqa magazinlarda. Yo'q, yo'q. Unda suhbatimizni tashqarida davom ettiramiz. Mayli. Ketdik. Hurmatli obunachilar, endi suhbat tashqarida davom ettiramiz. Ukamiz bilan bir qator aylandik. Macy's Targ'ovi sentrini. Abdurahmon, endi bizni obunachilarimizga eng qizig'i nech pul ketdi-da? Suhbatga nech pul ketdi? Medko'riga nech pul ketdi? Samolyot, kep tushishingiz, o'zingiz bilan nech pul bilab keldingiz kerak bo'lsa? Shularni ham bir qator aytib yuborsangiz yaxshi bo'lar edi. Birinchi navbatda Yalina opaga 200 dollarim xizmatlariga hamda 205 dollar tibbiy ko'rikka to'ladim. 330 dollar suhbatga to'ladim. Shu bilan keyin bilet 220 dollar green kartani o'zim to'lov bo'lar ekan kartaga. 220 dollar shunga to'ladim. Undan keyin 655 dollarga bilet oldim. Bor chiqimlarim shu bo'ldi. Odamlar vahima qilgan edi. U 10 ming ketadi, 7 ming ketadi deb. Yo'q, unaqa gapmasa ekan. Firibgarlarning qo'liga tushib qolganlar. Shunaqa 10 ming sarflayotgan. Endi yo'lda kelishingizga taksiga pul ketishi mumkin. Agar qaysidir shaharga kelishingiz 150 dollardir, 200 dollardir. Undan tashqari Toshkentda shu haligi emlagani ikkollarga pul to'lagansiz, unga aytdingiz 500 500 ming so'm yoki 400 ming so'mda. Hozircha shu, yo'q, boshqa to'lovlar yo'q. O'zim bilan kerak bo'lib qoladi deb haligi YouTube'larda, blogerlarda har xil videolarini ko'rganman. 2,5 mingcha olib keladim. Endi avtomobil olishingiz mumkin-da bunga? Yoki shu uylarni ijarasiga to'lagani. Rahmat. Sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni hurmat qilib kelibsizlar, rahmat sizlarga. Bizga ham rahmat, sizlarni hurmat qilib kelibmiz. Rahmat.
Tamam, tamam.